Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana, xudo xohlasa, yangi Taqvo tandir kolbasamiz chiqib qoldi. Mana, yarqillab, qarsillab chiqqan, mana, ho'kizni qop qora go'shtiga qo'yni dumbasini, lahmini aralashtirib tiqqanmiz. Inshaalloh, mana, xudo xohlasa, judayam, mana, ajoyib chiqqan. Mana, yuzida archalari bilan turibdi. Mana, hozir tandirdan chiqardik. Nasib bo'lsa, xudo xohlasa, xohlovchilar bo'lsa, telefon qilishsa, albatta harakat qilamiz yetkazib berishga. Raqamimni eslatib o'taman: 94 331 57 27 raqamim. Yana qaytarib aytaman: Taqvo tandir kolbasamiz, ho'kizni lahm go'shtiga qo'yni dumbasini qo'yib qilganmiz. Sumbul, zanjabil, o'zimizni tog'ni ziravorlari, hammasi натуральный, hech qanday qo'shimcha nom yo'q. Mana yuzidagi mana shular ichakni o'zimiz qataron qilib, o'ng chap qilib, xuddi klyonkadek qilib tozalab tayyorlaganmiz. Hech qanday shak shubhasi yo'q. Bemalol kim agar anaqa qilsa, nasib bo'lsa, murojaat qilishsa, harakat qilamiz yetkazishga. Hammani Alloh taolo ro'zg'orlariga baraka, xayrlar yog'dirsin. Kim kimga yaxshi niyatlar qilsa, Alloh taoloni farishtalari o'zingga ham, o'zingga ham, o'zingga ham deb turar ekan. Bizga yaxshi niyat tilaganlarni hammasiga biz ham yaxshiliklar tilaymiz. Alloh taoloni farishtalari omin deyaversin. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar, kasal bo'lmalaringiz.